Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga bugun mandarinning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Bizning yoshligimizda mandarin faqat yangi yilda olinardi. Hatto uning po'stlog'ini ham olib choy qilib damlab yoki cho'ntagimizga solib, shirin xushbo'y hidini hidlab yurardik. Hozirga kelib esa hammaning uyidan mandarin topsa bo'ladi. Yangi yilni kutish shart emas. Shuning uchun mandarinning foydali xususiyatlarini bilib olsangiz, mubolag'a bo'lmaydi. Mandarin har yili ayni kuzning oxiri, qishning boshi, ya'ni yoz mevalari kamayib qolgan vaqtda bozor rastalari va do'konlarda paydo bo'ladi. Shifobaxsh xususiyatlarini sanab o'tadigan bo'lsak, muattar hidli va shirin nordon ta'mli mandarin shunchaki meva emas, organizmimiz uchun tengi topilmas vitaminlar manbai hamdir. Shu sababdan ham qish payti organizmni umumiy quvvatlantiruvchi vositalardan biri mandarin hisoblanadi. Uning hidini sezishimiz bilan darrov ishtahamiz ochiladi. Tarkibidagi ozuqaviy kislotalar hazm jarayoniga, moddalar almashinuviga ijobiy ta'sir qiladi. Mandarin inson kayfiyatini ko'tarishi fanda ham isbotlangan. Bu mevani ko'pincha shamollash kasalliklarining oldini olish uchun iste'mol qilishadi. Chunki undagi fitotsidlar mikrob va bakteriyalarga qiron keltiradi. Po'stlog'ining damlamasi bronxitga, quruq yo'talga, ovqat hazmini yaxshilashda yaxshi naf beradi. Mandarin ajoyib parhezbop oziqadir. U ortiqcha vazndan saqlaydi, vazn tashlashga yordam beradi. Mandarinda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'lar bilan faol kurashuvchi va shu tariqa teri kasalliklarining oldini oluvchi moddalar bor. Sharbati dizenteriya, ich buruq kasalligini davolashda yaxshi samara beradi. Uning qonni to'xtatuvchi xususiyati klimaks davri noxushliklarni kamaytirishga hissa qo'shadi. Xalq tabobatida mandarin po'stining tindirmasi keng qo'llaniladi. Bu malham bilan yuqori nafas yo'llari xastaliklarini davolash mumkin. U balg'amni yumshatishda samarali foyda qiladi. Po'stlog'idan tayyorlangan damlama va qaynatmasi ko'ngil aynishining oldini oluvchi, isitmani tushiruvchi ta'siriga ega. Mandarinning o'rtacha kattalikdagi 2 donasi kunlik C vitaminiga bo'lgan ehtiyojimizni oson qondiradi. Virusli infeksiyalarga qarshi kurashishda yordam beradi. C darmondorisi immunitetni ko'tarishdan tashqari, qon tomirlari devorchalarining yangilanish jarayonini ham rag'batlantiradi. Uning ayniqsa varikozdan qiynalayotgan ayollarga foydasi beqiyos. Qolaversa, ateroskleroz xastaligini oldini oladi. Bundan tashqari, ko'p miqdorda hayz ko'radigan ayollar oy ko'rishdan bir necha kun avval 2 donada mandarin yeb turishlari maqsadga muvofiqdir. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.